Assalomu alaykum VideoNex obunachilari. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman. Bugungi mavzuimiz Samsung Smart TV'ni antenna terishni, ya'ni kanal terishni ko'rib chiqamiz. Albatta bu original Samsungda gap ketmoqda. Demek biz tugmani bosganimizdan keyin bizni avtomatik tarzda avtonastroyka olib boradi va biz bu yerda tip kanalni bosib, sifrovoy degan tugmani bosamiz. Analog kanalni uji ko'rsatdi do'stlar. Antenna tipini esa faqatgina antennani bosib, skaner tugmasini bosamiz do'stlar. Faqat Samsung o'g'otganingizda bir narsaga e'tibor beringlar. Samsung originali Android bo'lmaydi. Samsung original televizor anchagina sifatli bo'lib, u Tizen operatsion tizimida ishlaydi. Bu degani Android tizimida ancha kuchliroqdir. Agar Android Samsung televizorini ko'rsanglar, bilingki, u toza Samsung televizor emas. U Xitoyni naklayka yopishtirilgan oddiy bir televizor, sifatsiz ekran degani. Men bu haqida videolar qo'yib borganman. Do'stlar, aldanib qolmasligingizni men juda ham xohlayman. Demek avtonastroykaga bosganimizdan keyin bizga 100 ortiq kanallar chiqib kelishi mumkin. Avtonastroykani ruchnoy nastroykaga nisbatan kanal terishda ancha sifatli tomoni ko'pchiligi yoqimli bo'lgan sevimli MiFi shunga o'xshagan asosiy serial kanallar chiqmay qoladi. Shuning uchun avtonastroykada siz tersangiz, albatta 100 ortiq kanallar kelib chiqadi. To'g'ri. Salgina noqulaylik tomonlari esa kerksiz, ya'ni rossiya kanallar ham kelib chiqadi. Ularni o'chirib tashlash menimcha muammo tug'dirmasa kerak. Mana bu Samsungning original pulti hisoblanadi. Bo'ldi do'stlar, avtonastroykaga bosganimizdan keyin bizga kanallar terildi. Sifrovoy DTV orqali. Bizning kanalda like tugmasini bosing va boshqa insonlarga ham ko'rishga yordam bering. Bu narsa bizning kanalimizni rivoji uchun yordam beradi. Tushunmagan narsalarni kommentariy orqali yozib qoldiringlar. Biz albatta qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. Xayr, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.